Assalomu alaykum azizlar, BBC O'zbek va BBC Afg'onistonning aziz muxlislari, bugun biz sizlarga demakki taqdim etmoqchi bo'lgan, tanishtirmoqchi bo'lgan mehmonlarimiz aytish joizki xos mehmonlar, Afg'onistondan tashrif buyurgan qo'shiqchilar, san'atkorlar, musiqachilar, bular demak Yunus Said hamda ustoz Shafi Azimiy. Xush kelibsizlar Londondagi studiyamizga. Bugun bu dasturimiz orqali biz nafaqat Afg'onistondagi, balki ki Afg'onistondagi muxlislar bilan juda yaxshi tanishadi, O'zbekistondagi musiqa ixlosmandlariga, qo'shiq va san'at ixlosmandlariga ham Amudaryoning narigi sohilida ijod qilayotgan, Afg'oniston turklari Janubiy Turkiston deb ataladigan mintaqada ijod qilayotgan aziz san'atkorlarimizni, san'at ahlini taqdim qilmoqchimiz, tanishtirmoqchimiz. Agar Afg'oniston shimolida yoki umuman Afg'onistonda bir o'zbek musiqasi, o'zbek farhangi, madaniyati, kengroq ma'nodagi o'zbek san'ati hozirgacha yashayotgan, yashnayotgan bo'lsa, qaysidir ma'noda darajada taraqqiy topayotgan bo'lsa, demak, bu ko'p jihatdan bugun biz sizlarga taqdim qilayotgan, tanishtirayotgan mehmonlarimiz ismlariga, shuningdek Xayr Muhammad Chovush ki bu yerda yo'qlar hozir va demak marhum Mulla Toj Muhammad yoki Sabzagul singari namoyandalarga, san'at ahli ismlarga bog'liq deb o'ylaymiz. Xush kelibsizlar yana bir bor studiyamizga. Demak, Yunus Said va Shafi Azimiy janoblari, biz bilamizki, Afg'onistonda musiqa, demak, san'at bu bir jinsli, ya'ni bir yaxlit bir Afg'oniston musiqasi degan bir tushuncha mavjud emas. Afg'onistonda mardum, Afg'oniston xalqi mardumi, demakki, qanchalik ko'p va turfa xil millat va elatlardan tashkil topgan bo'lsa, afg'on musiqasi yoki bugungi Afg'oniston musiqasi, hatto mumtoz Afg'oniston musiqasi, bugungi zamonaviy musiqa, bular ham til, demakki, farhang, musiqa, janr yuzasidan shunchalik rang-barang deb ayta olamiz. Ularning ichida demak forsiy ohanglardan boshlanib, demak hind musiqa maktabi, keyin bilamiz Afg'onistondagi mumtoz musiqa bu asosan Hindistondagi musiqa maktabining ta'sirida musiqada shakllangan. Ayni paytda o'sha demakki etnik guruhlar, jumladan o'zbeklarning og'zaki ijodi bilan, xazoralar, pashtunlar, demak tojiklarning og'zaki ijodi bilan birgalikda shakllangan, ularning tili, demakki madaniyat bilan birgalikda shakllangan, shakllanayotgan turfa xil musiqa bor. Endi o'zbek musiqasi deb ataladigan ko'rinishni o'sha Afg'onistondagi o'zbek musiqasining, Shafi Azimiy janoblari, birinchi savolni sizga so'rasam, sarchashmalari, ildizi qayerda bugungi o'zbek afg'on musiqasining, Afg'onistondagi o'zbek musiqasining, demak, sarchashmalari, ildizlari, maktabi qayerda? Xo'p, birinchidan salom bu BBC o'zbek xodimlariga va tomoshabin do'stlar, ularga hozir bularni ko'ryaptilar. Qizimga salom taqdim etaman. Albatta, Afg'oniston o'zbeklarining musiqasi bu ko'p ilgari shu masalan bu Navoiy zamonidagi o'sha madaniyat davrini agar ko'rsalik, qancha o'sha davrda musiqiy navozlar va xonandalar va madaniyat nimasi katta buyuk nima ekan, o'sha zamondan shu kelib nasl ba nasl bizlarni avlodlarimizga o'tib kelgan. Endi faqat Afg'onistonda hozirgi musiqiy vaziyatini nima qilsak, endi o'sha yoshli paytda bizlar endi yangi man musiqaga qiziqib shunday bir nima topilgan edi. U zamonda masalan shu Saripul, Anhui va masalan Qunduz tarafda, Burda, Maymana, Baxlada va mahalliy nimalar ko'proq shundoq o'zlari shu folklor nimalarga qiziqardilar. Ammo Anhui voqan o'sha klassik o'zbek klassik maqomlari o'sha nimaga o'ta ko'p ish bo'lgan. O'sha uchun masalan ular kelidilar Sarpulda maqomxonlar o'sha klassik nimalar o'qib o'sha eski bilan Navoiymi yo Fuzuliymi yo Habibiy boshqa fors nimalarini she'rlarni ular o'sha maqom nimalarni o'qiydilar. Va unda ham ba'zi havaskorlar va musiqaga qiziqadigan yoshlar nima, bizlar ham shuning uchun shu o'zbek musiqasiga qiziqib she'r bularni nima qildik.
یعنی بر گروپ نماکلی او زمانده مثلا مرحوم تاج اومد بارده و انتظار جوزجانی و عبدالله ایرکن مثلا و باشقه دوستار بارده اوشا چون اوشا زماندن بلده قزقب اشلاب نماکلیب منشو حاضرگه چه کوب مثلا رادیو تلویزینده خانندلاری که اوشا گروپ بارده زفر هنری گروهی تمامش شمال ولایت لان اوشا اوزبیلا اشولاچلار خوانندلار کلیدلار اوشا رادیو ده بزلا یازگان بز هم رادیو هم تیوی ده و اوشا آرشیف ده هنوز بار اوشا اشولا این من خزرات نواین تلگی آلدنگی سوز این پایت اوشا اوزبیکلر زیچ یشه دیگن دمک جاوز جان دمک انخوین تلگی آلدیز بیردگی اوزبیک موسیقالار من دمک سانتن این پایت من خزرات نوای زمانه ده اوشا مدنی بر پایتخت بگن خم خراسان پایتخت بگن خیرات موسیقی است حقیقتا. اش زمان دیگر ادبیات لرده خیرات موسیقی است نفیس موسیقی ایده دیب گپر لرده ده. اوزبیک موسیقی است که دیلیق اوزبیک سنتی گی افغانستان دیگی. خیرات مکتب نه موسیقی مکتب نه تاثیر بار مه؟ خیرات این البته اش زمان ده هر خراسان زمین این البته اوتا چون بر مدنیت مرکزیشون چون اورت آسیا دام به افغانستان هند فارس نمالدن اورت یغلب شد اسباب و چالگو نمالدن اش آلیدلر و اوشا چون کوب کوچه ده اوشا زمان ده من این ده اوشا تاثیرات نه اوشا ادامه است نه مثلا ازبکستان ده کرابز اورت منشو مقام آشولالاره و کلاسیک نمالاره آنچه وقت اش بگن اوشان اصلا کوپراخ سخلاگله چون افغانستان ده آتا باشکه فارس نمالاره گم اونچه توجه بول مگن خرم اگله چون موسیقی مکتبی آقاده و بزله همه وز بز بکه موسیقی قزق کم بشونه اوزبیکستان رادیو سنه اوشا پاید که موسیقیلارنه اوشا کلاسیک نمالارنه ایشته نمو گام بز قزق کم بز اورنگان گام بز و اوشا برا قزقش اوشا علاقه‌لار من اند بیرد یاشلار بو زمانگه اوشالارنی اوشاندن ایشتیب تجربه آلیب نما قلیب حاضر اوشانی دوام بیراتم این من ایتیشیم جایز شفی عظیمی جناب‌لاری دیمک کی اساساً موسیقی‌چیلار موسیقی باستلایدیلار اوزلاری هم بیلیشیمیزچه قوچقارچی چالادیلار شوندایمی یعنی موسیقی اسباب‌لاریدن عموماً قایسی موسیقی اسباب‌لاری کینگراق قونلانادی حاضر یعنی رباب دیمیز قشقر رباب دیمیز سرات دیمیز آداشمسان قایسی موسیقی اسباب‌لاریدا اجرا ایتیلادی بو اوزبیک موسیقاسی بوگونگی کون اوزبیک موسیقاسی اندی کوبراق بیلارنیکی اکثرن نما فولکلور موسیقا نماسی اوشا شعر آهنگ اوشا ایدیدیگارلار هممسی فقط دمبونه بیلن یا غچک یا مثلا زیربغلی دیمیز مانا چنگ بار تاسک دیمیز قایراق بار قایراق تاش بار و بلاردن کوب ایش آگارلار اندی کوبراق اوشا بیلارنی اوزبیک خلقمیز کوبراق اوشانگه قیزیقارلار و اندی اونی آزراق تکامل تاپگانی مانا اندی بو بیوک شاعرلارمیز شعرلار نواییگه اوخشاگان یا بابر شعرلار یا فوزولیمی یا باشقه اولارده نماسدن کینراق اونگه آهنگ تزاتیب اونگه موسیقی باستالاب نما قیلیب باشقه خوانندلار اوندن فایدالانگانلار ممتاز موسیقی حقیده گپلاشدیک اینی پایتدا دیمک افغانستاندگی اوزبیک موسیقاسی هم باشقه موسیقیلار قطار بو یردگی پشتون دیمک فارس داری موسیقیلار قطار ده بیر جایدا قاتیب قالمگان ریواجلانیپتی آینیقسا دیمک طالیباننی قولاشی ارتیدن بو مملکتنی دیمک اوچیلیشی ارتیدن بیراز تاشقی دنیوگه بو یردی دیمک پاپ موسیقاسی زامانوی موسیقی هم ریواجلانا باشلادی خصوصان کابول دریمزگه اوخشاگان بیر گروهلار باندلار پیدا بولدی یونس سعید دیمک ایکینچی میهمونیمیز یونس سعید شفی عظیمی بیلن همکارلیقده جودا کوب قوشیقلارنی یاراتیشگان بو قوشیقلاردن بیتتاسی نه بخت کی دیمک تصادفمی بوگون اوزبکستانده دولت تیلی کونی نیشانلانایوتگان بیر کونده آنا تیلیم دیب ناملانادی دیمک اوزبک تیلی گه باغشلانگان بیر قوشیق بو کیشی دیمک یونس سعید اساسن کلیپلارنی اوزبکستانده صورتگه تشیریدیلار و دیمک افغانستاندگی دیمک محلی تلویزیونلارده محلی کانالارده
və demək ki, xüsusi televiziyalarda deyirik, daimi nəmayiş etib kilinədi, fırsatdan faydalanıb, demək bu kişinin musiqasını bugün Uzbekistanlıq, Uzbek müxlislərəyə xəm tanıştırış imkanıyıq var bizdə. Yunus Say, demək söz sizgi, bu xəmkarlıq, qançəlik samara verdi xazır geçə, qanaqa qoşqılanı icat qıldıyla, qaysi yolda, demək bugünkü zamanəvi Afxan-Uzbek pop musiqası deyəndə, demək nimalarını köz aldığımızı keltirəmiz. Rahmat. Qanaqa ananla var. Mənim birinci qızğınca salamlarım BBC xodimlərəgə və başqa BBC kuruçu televizyon və Facebook arqalı dostlara taqdim qılaman. Soğuq salamat bəsirlanmaları. Musiqiyində boşlaşı bir iki il aldınan bergə kelim firucuamdan bir musahibə qıbıdik bərgə. Şu ana tilimdə borasıgə ahang uqış tutalgan idi, onu uqiymandı, söz bergən idim bərgə. Bu ona tildi Şafijonda yordami bilan va shoirimiz G'ulom Saxiy Vakilzoda janoblarini tomonidan berildi bu she'r. Rahmat sog' bo'lsinlar ular men sesimni eshitsalar va Shafijonda yordami bilan buni ustida ishladik. Bor O'zbekistonda 6 dona klip qilib keldik mana 2018-da. O'zbekistonda qayerlarda oldinglar bu kliplarni? Qayerda suratga tushirdinglar? Endi birinchi marta men O'zbekistonga borganim birinchi marta edi. Buning uchun Uncha baladanmasdim, bilmaydim O'zbekiston joylarini. Endi ismim ham qolgani yo'q. Montaj film bardor kameraman o'rga joylarni o'zamasin tayin qilib topgan edi. O'sha tariq o'zi olib borib o'zi oldi o'sha joylarga. Endi ismlari Shafijondagi yodlarga qolgan bo'lsa, men uncha balad bo'lmaganim uchun bilmayman qayerlarga edi. Demak, o'sha joylardagi hozir ijozatingizlar bilan shu klipni o'ynasak bo'ladimi? Demak, shu klipni tomosha qilsak birgalikda marhamat. Bildim. Jismi jonim bog'ida durdona yangliq bir gulim O'rgilay nomen to'psandan go'zal onatlim Jismi jonim bog'ida durdona yangliq bir gulim Jismi jonim bog'ida durdona yangliq bir gulim Kahle mudam bo'lgan sanoxon bulbulim Sen onam birlan otam barcha qarindoshim tilim Senga tur kahle mudam bo'lgan sanoxon bulbulim O'rgilay nomen to'psandan go'zal onatlim Jismi jonim bog'ida durdona yangliq bir gulim Jismi jonim bog'ida durdona yangliq bir gulim Mening ona tilim, jonu dilim
vay su senden yürür. Merhaba senga mening ona dilim canı dilim. Urgelay no men tutup senden güzel ona dilim. Cismi canım bağıda durdu ne yanlığı bir gülüm. Urgelay no men tutup senden güzel ona dilim. Cismi canım bağıda durdu ne yanlığı bir gülüm. Cismi canım bağıda durdu ne yanlığı bir gülüm. Cismi canım bağıda durdu ne yanlığı bir gülüm. Demak, afg'onistonlik musiqachilar hamda san'atkorlar Shafi Azimiy hamda Yunus Said ishtirokidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Endi mana siz shoirning nomini tilga oldingiz, ona tilim degan qo'shiq misolida shu mahalliy shoirlardan kimlar bilan ijod qilasizlar birgalikda? Ya'ni o'sha bizda O'zbekistonda deylik alohida shoirlar bor. Xalqqa shoir sifatida unchalik tanish bo'lmasa ham, kitoblar ko'pchilik o'qilmasa ham, asosan qo'shiqchi shoir deb tanilgan shoirlar bor. Shunaqa shoirlar bormi Afg'oniston o'zbeklarining orasida ham? Tabiki, shoirlar ko'p Afg'oniston. Hozir bu ashullar bo'lgan shu eski shoirlar o'qigan o'shalar she'rni olib, ba'zi ashullar bor, bular o'qilgan ashullar. Rahmatulloh Tojmat o'qiganlar, xudo joyi jannat bo'lsin u kishini va intizor janoblaridan she'rlar ko'plari o'sha yerga kelib ham yozilgan. Shular she'rlarni olib biz istifoda qildik bular fe'lan. Bu ona tilimni o'zim kompozini qilganman Shafijonni yordam bilan. Boshqalari boshqa eski ashullarni olib yangi qilyapti bizlar. Ham harakatga biz Shafijon ham yangi narsalar o'zimiz ham chiqarsak. Tushunarli. Endi mana demakki biz bilamizki o'sha o'tgan asrda deylik mana Ahmad Zohir, Farhod Daryo bu qo'shiqchilar deylik o'sha milliy chegaralarni folklordagi, xalq og'zaki ijodidagi yoki mumtoz o'sha xalaytik hind musiqa maktabiga tayangan mumtoz bir musiqani va o'sha milliy chegaralarni oshib o'tolgani uchun deylik Ahmad Zohirning qo'shiqlari ham o'zbek tinglovchisi tomonidan Afg'onistondagi va ham pashtun va ham demak tojik Hazora, bularni hammasi ishtadigan bir milliy qo'shiqqa aylanganda, ayni paytda o'sha sho'rolar zamonida ham Afg'oniston, xususan Amudaryoni biz tomonida ham, O'zbekistonda ham juda mashhur bo'lgan, O'rta Osiyo jumhuriyatlarining hammasida mashhur bo'lgan. Shunaqa bir milliy chegaralarni, etnik chegaralarni degan shu oshib o'ta olgan deyilgan. O'zbek musiqachilari, qo'shiqchilarini bilamizmi Afg'onistonda? Masalan, deylik, shundayki bir hazoralar eshitadimi bu o'zbek musiqasini yoki deylik tojiklar eshitadimi? Qiziqish qanchalik o'zbek musiqasini bugungi Afg'oniston musiqa san'ati, qo'shiqchilik san'atidagi o'rni, joyi qayerda sizningcha? Sizga savol. Marhamat. Rahmat. Albatta endi bu o'zbek musiqasi Afg'onistondagi ularga ashula o'qiydilar yo muzika qiziqarlar. Bunga bir katta zamina bakor. Bizlarni aytamki, o'tta musiqa maktab yo'q edi va ko'plar o'qigani yo'q. O'sha uchun bunga musiqaga birinchidan o'qish kerak, ilmiy musiqaga o'rganish kerak bu narsani. Va undan keyin mana shu bizlarni ko'p o'zbek ashurlariga masalan radioda, televizorda yozilgan ko'pi mana shu azora millatlarimiz yo pashtunmi yo forsi nima qiladiganlar ular ham shu ashurlarni eshitib ko'plari yaxshi chiroyli qilib o'qiganlar, yaxshi musiqa bilan yaxshi nima bilan. Albatta bu millatlar hamma bir-biridan istifoda qiladi bu musiqalardan, bu o'qishlardan. Tushunarli. Endi Afg'oniston yaqin tarixda deylik, ayniqsa bilamiz, Taliban davrida musiqa tamoman taqiqlangan edi. Bir qancha musiqachilar, qo'shiqchilar, san'at ahli bular ko'pchiligi demak xorijga chiqib ketgan. Mana o'sha zamonlarda deylik, ayniqsa o'zbekistonlik tomoshabinlar uchun bu qiziqroq bo'lishi mumkin. O'sha zamonlarda sizga o'xshagan musiqachilar nima bilan mashg'ul bo'lgansizlar? Ya'ni qanchalik qiyin bo'lgan bu musiqa bilan shug'ullanish?
خوب البته بزده کوب کنچلیگ شرایط لره کورگم بود اوز بز شو مثلا یونسیان یا بزده بشکر اولاره که موسیقی گه خاخلگن امکانات تو بار چه حرکت کلگه لره اورگانش چون بزده مثلا اوزم اگر خاخلسم بر کیبورد آسم یا برنم آسم قین دیده منگ آره چون اقتصادی جهتن یا بشکر یاردم خسته من دو نملا یک ده هر کم وظیفه امکان نملا شرایطی که خراب امکاناتی که خراب شد نسخه قزقش اورگانش شون اصلا او داره حرکت خلیج این مدنیت من افغانستان دیلیگوشه ظاهر شاخ داورده بلاسس شورالر زمان ده ملی مدنیت لرگه ملی سنت که ملی خوشکشیلی که هم الله دیت بار خرط لگیم بوشه شورالرین turfaxilligini, turli millatlar tinch totuv yashashini namoyish qilish ma'nosida milliy madaniyatlar rivojlantirilgan. Afg'onistonda qanday bo'lgan, xususan Zohirshoh zamonida, endi Taliban davri tushunarli hamma uchun, Zohirshoh zamonida va undan keyin mana Taliban qulatilgandan keyin davlatni, o'sha madaniyat vazoratini deylik, vazirligini, davlatni bu milliy san'atni, musiqani rivojlantirishga bir ixtisosi, bir demak, rag'bati bormi? Shu o'zbeklardan nimasi uchun? Albatta shoni vaqtiga کوب من وکیل‌هامون بوده ملت وکیل‌ها بوده کوب من بلیدگان ملا اول کوب نمکلگرلا نمایش کلگرلا اعتراض کلگر تقاضا کلگرلا او وقت حتی من اون یه سمت کلاده که برای آدم شعر بتب یا موسیقی نمکلش رخصت یا قدر بوده گزیتگا یا اخبارگه رخصت بیر مسده منش ملت وکیل اولاره که شد قدم کویب شو حرکت کلپ شد نمان آردلا وشه دولتان اجازه آلده لکه برای آزگنه برای 15 تقلیمه رادیو دن بلا اوزبیک ترکمانی یا باشکته لگه شو نما نشریات کل سلا شنه سلا این مانا یونس جان ساز اوزبیکستان گه که بارب کلاسیز وشه دمک کلیپ لالنگین مدنی علاقه لبار دیدنگیز اجادی علاقه لار اوزبیکستان دهگی خوشخشلر دن داس کوشش‌لردن دیم زمی یا که بگن گیشه سس خلاص من دم مشغول بگن پاپ کوشش‌لردن زمانی وی اوزبیک کوشش‌لردن دیم زمی افغانستان تمام ده افغانستان اوزبیک‌لر آرسته کیم‌لر مشغول یعنی سس ن اوزینگیز کیم‌لر بلن ایجادی خامکالی خلاص سس کیم‌لر ن تانیسیز کیم‌لردن اورگان سس آرادا بر وشه بر ایجادی خامکالیک بار مکوبرگ بار م این هست من خازر اوزبیکستان وضعیت اوزگار دیمه که خیراتان دهی کوپریلر آشلی کندن کین بارش کلیش ایرکیلش کندن کین بو علاقلار جالب نیابتم. اینده افغانستان ده شرایطی رو بیلم وقتا اینده بزد واقعیش مگانه بود چون بزد سیدنیه شد بود بود چون وقتا نوشه معلوماتم یو ایرم چون چه بلام اینکه اون چیگر آشلی کندن ایلگار راهم شو کوب آدملا بار برگه ویدیو کلیپ لکلپ شو اوزبیکستانی این دی کلیپ لارد کبرو بار اوزبیکستانی کلاد لابون ل. چه فارس تلده بسه پاشتو بسه یا اوزبیکچه یا ترکمنچه بسه. همه لارد بار اوزبیکستان ده کامرا و موسیقی لاردن استفاده کلاد ل. شاعر ل آشولا چل دنام این دی شعر ل جورایف و بابا مراد امدار امدار نیست ملارا. خمداموف و فیروزه جمانی از سیوا دل ورگ افغانستانی و آزاداو شو همه اوزبیکی آشولارده یشته دل آبانستان یا تاجیکچه و اوزبیکچه نه. این من سازو چین دیلیک بر سنتگار سفته بر کوشش سفته ده کوشش نه کاش جیخات مخم راه. مثلاً دیلیک وشه فارس دیلیک یا که خیانت دیلیک یا که اروپا بگنگه اروپا دان بیت موسیقیانو کوچه رو اونگه اوزبیکچه نه اوزبیک تلیده گه بر متن نسالش مخم یا که این پایت وش افغانستان ده ایلدز سرچشمه‌لاره اوزبیک بگیم بر آهنگل مخمه قیردن تا پس با آهنگلان. ایند آهنگل مهم شاعر بگن برنش و اکنچه شعرلا بله که شاعر خنک شعر بوده که باشولیا وش کامپوزگه و شعرلا یکشو اوکسا مهم شعر بله دامز ات اینکه را و یزکو اقلیان آشولارده مدام ول اقل اولا تیار برنارساده گه اولا. این دی یعنی نرسالاتم کبرق برنش شیرگه چونش کرای. این دی من سنت کردی گنده اوزبیکستان دیلیک وش توی لگی باره توی تماشه دبر
konsert qo'yadigan, bir qo'shiq aytadigan, qo'shiq o'qiydigan va shu orqali tirishlik qiladigan bir ijod ahlini tushunamiz-da asosan. Chunki hali g'arbdagi kabi, mana biz turgan Britaniyadagi kabi unaqa mualliflik huquqlari unchalik rivojlanmagan. Deylik, o'sha san'at ahli o'zini bir diskini chiqarib, undan kun ko'ra olmaydi, deylik. Asosan to'y hashamlarida bular qo'shiq ijro etishadi va tirikchiligi o'sha to'ydan. Afg'onistonda qanaqa? Afg'onistonga endi har xil borilgan. O'rgan balki qo'shiqchilar bor. Ruzlarini shundan o'tkazadi ko'proq qo'shiqchilar, boshqa ishlari yo'q degan. Ramati Mulla Tojimat bor edi, Saxoviy g'og, Sharif bu boshqa ashulachilar bor. Hammalar ular ro'zgori ishi mana shu ashula bo'lib qolgan, qo'shiqchilik bo'lib qolgan. Qo'shiqning orqasidan. Shunaqa. Endi ishni boqgan bo'lsam shunday shafijon, men tushunchamcham shunaqa. Tushunarli. Endi masalan musiqani deylik, shu hozir bir narsa so'ramoqchi edim. Ha. Biz bilamiz, Afg'onistonda hamisha, demak, ayniqsa biz turgan g'arbda deylik, Yevropada, g'arbiy Yevropada, jahon hamjamiyati nazarida Afg'oniston desa, o'sha haligi paranjda yurgan ayollar va haq-huquqlari cheklangan ayollar keladi va qaysi soha bo'lmasin, farhangmi, siyosatmi, ta'limmi, sog'liqmi, Afg'onistondagi ayollar haqida alohida tilga olinadi. Biz bilamiz, masalan, Afg'onistonda go'zal ovoz sohibalari bo'lgan, sabza gulga o'xshagan go'zal o'zbek qo'shiqchilari bo'lgan. Afsuski, O'zbekistonda ularni ko'pchilik bilmaydi, tanimaydi. Ehtimol hozirgi texnologiyalar bilan, hozirgi, demak, chegaralarni ochilishi barobarda balki bu ovozlar ham, bu saslar ham kir borsa ajab emas O'zbekiston o'zbeklariga. Demak, hamkorliklar yo'lga qo'yilsa ajab emas, lekin bugungi Afg'oniston deylik, o'sha sabza gulga o'xshab qo'shiq aytadigan, xoh xalq og'zaki ijozi bo'lsin, o'sha folklor bo'lsin, xoh mumtoz musiqa bo'lsin yoki pop musiqa bo'lsin, ijod qilayotgan o'zbek ayollari bormi san'atkorlar orasida? Endi hozirgi sharoitga tushun, Afg'onistonda vaziyatini bilasizki, ayollarga hozir ko'p qiyin. Masalan, bizlarni zamonimizga o'sha vaqtdagi gruppa o'zbek guruhi bor edi, radio televizionda bo'lib ishlar edi. Ayollar, qizlar ko'p hissa qo'shadilar. Masalan, Latofat degan yo Rashida Jola yo boshqa nimalar ko'p ashullari hali ham bor, o'sha arxivda bor, o'sha radioda bor. Ammo hozir chun sharoitni qiyinligi uchun ayollarga ya'ni xavfsizlik vaziyati tufayli ayollar sahnaga chiqib qo'shiq ijro eta olmaydi. Qo'rqadilar, bali. Bor, ko'p kam bor. Bu kam bor, biron ko'p ehtiyot qilib, nima qilib chiqadilar, ammo endi sizlarning o'zingiz uchun, masalan, deylik, biz bilamiz shimoldagi xavfsizlik vaziyatini, amniyatiy vaziyat. Sizlarning o'zingiz uchun, masalan, bir joyda konsert qo'yib, bu mardumni oldiga chiqish, sahnaga, katta sahnaga chiqib, bu qo'shiqni o'qish, ijro qilish imkoniyati qanchalik? Burda xod hozir Afg'onistonda bor. O'sha uchun atroflarda, o'sha shaharlarda, yoqishlarda mahalliy nimalar bor. Va umuman shaharlarda ba'zi ayrim guruhlar o'zbekcha o'qiydilar, unda to'y tomoshalarga nima qiladilar. Ammo ijro qilishadi, o'qishadi. Bali, ijro qilishadi, bali. Endi masalan, u yerda o'zbek san'atiga yaqindagi turkmanlar bor, boshqalar bor. Ularni orasida ham bormi, demak, qo'shiqchilik qanchalik rivojlangan u yerda? Ularga ham, bali, albatta, turkmanlar, Turkmaniston bilan deylik, O'zbekiston bilan hamkorlik bormi, aloqalari? Ularning o'rtasida deylik. Bali, bali, ayrim xonandalar turkmanlar yo o'zbeklar boradilar, masalan, mana Yunusjon bordilar, O'zbekistonda kliplar qildilar, ashular yozdilar, turkmanlardan ham shunday nima bor. Hozir endi shundayki, bu jahonda hamma narsa bir ochiq nima bo'lgan, yaqin bo'lgan hamma narsa. Ko'p bu hamkorlik bor shu madaniyat sohasida, musiqami, boshqa nimaga boradilar, keladilar shunaqa. Endi mana qo'shiq haqida gaplashyapmiz. Demakki, o'zbeklarda biroz aytamiz, qo'shig'im jon qo'shig'im degandan ko'ra qo'shiqni bir marta o'zini eshitib qo'ygan yaxshi. Yunusjon, siz bugun mana san'at ixlosmandlariga, bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizga qanaqa tuhfangiz bor? Bormi bironta, demak, qo'shig'ingiz, deylik, taqdim qilmoqchi bo'lgan narsangiz bormi, ijodingiz? Rahmat. Endi men O'zbekistonga borib, 6 ta ashula qo'shiq yozib keldim o'rga. 6 tadan 5tasini hozir YouTube tarafidan va Facebook tarafidan nashr qildik. Ammo biz ona ashula qolgan hozir ona ota uchun o'qilgan, hozirgacha uni yangi yil uchun saqlagan edim. Bugun agar bo'lsa, men sizlarga shu ashulani tuhfa qilaman. Shu kun
onalar ruziya onalar ona til ruziya mekan ham bu ona ota uchun ona til xo YouTube ga bor o'zlari zo'rdan ko'ra olasizlar nashr qilsalar mumkin. Demak hozir taqdim qiladigan demak tufa qiladigan qo'shig'ingiz hali ijro qilinmagan, hali namoyish qilinmagan bir klip shundaymi? Shunday. Qayerda olingan bu klip? O'zbekistonga olingan. O'zbekistonda olingan. Qaysi shaharlarda? Toshkentda, Termizda? Mana mashhurlarim Toshkentda o'ziga oldi. Vaqt ko'p uzoq edi. Ustoz Shafi olib ketdi buradan, bila ketdi chunki bu kishi yordami zaruratim bor edi. Vaqt kam edi 21 kunga, 21 kun Shafijon. 21 kunga 6 ta shularni video klip qilib qaytib keldik. Mashaqqatlar bilan topgan Mani onam bilan otam Mashaqqatlar bilan topgan Shahidlarga chiroq yoqib Yetimlarga nazar etgan Shahidlarga chiroq yoqib Yetimlarga nazar etgan Qabriston ustida yig'lar Otasi yo'q, onasi yo'q Qabriston ustida yig'lar Mani onam bilan otam Mashaqqatlar bilan topgan Shahidlarga chiroq yoqib Yetimlarga nazar etgan Shahidlarga chiroq yoqib Yetimlarga nazar etgan Otam ketdi, onam ketdi Ko'z yoshim daryodek ketdi Otam ketdi, onam ketdi Ko'z yoshim daryodek ketdi Boshimni devorga urgandek Onam qadri yomon o'tdi Boshimni devorga urgandek Onam qadri yomon o'tdi Mani onam bilan otam Mashaqqatlar bilan topgan Shahidlarga chiroq yoqib Yetimlarga nazar etgan Shahidlarga chiroq yoqib Yetimlarga nazar etgan
Bu klipni o'ynashdan oldim men Shafi Azimiga yuzlansam-da qisqacha demak o'zingiz qanday kuylab ijod bilan mashg'ulsiz, qanday kuylar bastlash bilan mashg'ulsiz, ikki og'iz gapirib bersangiz qisqacha. Albatta mana hozirgi shu suyidanga mana yunichon bolalar boshqa nimalar bor. Bizlar doim birga nima qilib yordam qilib, nazar berib, fikrimizda shu. Endi nima seki bizlar tajribamiz bor, o'rganganmiz, masalan, ko'proq bizlar shu O'zbekiston ashulachilaridan o'sha nimalardan foydalanganmiz. O'sha tajribalardan, o'sha nimadan bularga fikr bildiramiz, nazar beramiz. Mana shu narsa. Ammo men bir yangi qo'shqorchaga endi chun qo'shqorchani o'zini bir nimada chalishi, o'sha havosi, o'sha bir maxsus o'zini nimasi bor. Men ham bir nimada bir melodiya, bir nag'ma nima qilganman. Yozdik, u ham Kobulda o'sha studiyadan Zarnigor studiyasi o'sha yerda yordam qildilar, uni sabqi qilgan edilar, o'shani men olib kelganman. Hozir shu nag'mani o'ynasak bo'ladi demak. Yo'q, endi chun men uni klip qilganim yo'q. Chun bir ekonomik jantda uni men bizda buni hozir o'qish, demak, qo'yib berish, sesini eshitish imkoniyati bor. Marhamat, birga quloq tutsak. Ha, bo'ldi. Demak, azizlar, bugun bizning mehmonlarimiz afg'onistonlik o'zbek musiqachisi Shafi Azimiy janoblari hamda pop musiqachisi, qo'shiqlar ijrochisi Yunus Said edilar. Demakki, biz afg'onistonlik o'zbek muxlislari qatorida bir vaqtning o'zida, demakki, bu san'atkorlarni, bu musiqachilarni, qo'shiqchilarimizni, mehmonlarimizni O'zbekistondagi san'at ixlosmandlariga ham taqdim eta olganimizdan xursandmiz. Rahmat studiyamizga, studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun va demak sizlarga ijodiy muvaffaqiyatlik, demak sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xush kelibsizlar yana bir marta. Rahmat. Sizlardan ham ki bizlar ham mavquni mayo qildinglar, keldik berga sizlar bilan suhbat qildik. Ko'p xursand bo'ling. Rahmat sizlardan ham. Rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling, xayr.